أضفيت على الحسن العبقا فالورد تضوع واعتنقا حسن يا رب لنا الخلقا طهره فلا يحوي نزقا بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد ابن حزم رحمه الله تدلر كي سن وزيني جانينا shu joningdan ko'ra qimmatroq narsaga bo'lsa sarfla bo'lmasa joningni undan ko'ra arzon narsaga sarflamagin bu haqiqiy aqlli odamni ishi bu ya'ni inson o'zini jonini jondan ko'ra qimmatroq narsa nima bo'lishi mumkin bu albatta jannat bu bu albatta alloh olloh va taoloni rozichiligi mana shu narsalarga sarflasa yoki bo'lmasa o'zini shanini himoya qilish uchun nomusini himoya qilish uchun sarflasa haqni haqqa chiqarish uchun sarflasa xorlikdan qutulish uchun sarflasa inson mana bu narsa hammasi haq uchun sarflangan va arziydigan narsaga sarflagan bo'ladi biror bir aqlli odam yo'qki illo har bir narsani foyda zararini o'lchab ko'radi qani mana shu narsani sarflashda nimani sarflab nimani olasiz masalan bir odam uyquradi uyqurganda qancha pul sarflaydi lekin har bir uyqurgan odamni tushunchasi shunday bo'ladiki men beradigan puldan quradigan uyim foydaliroq o'sha uchun uy şu quradi inson yoki pul berib kiyim olasiz shu tushuncha bilanki beradigan puliz oladigan kiyimga arziydimi yo'qmi yoki yok aksi masalan oladigan kiyimingiz shu beradigan pulga arziydimi yo'qmi arziydi va menga kerakliroq shu desangiz kiyim sotib olasiz hech kim keraksiz narsaga masalan katta pachka pachka pul berib bir qultum suv sotib olmaydi e qachon cho'l joyda qolsa albatta bu narsaga almashadi har bir harakatlarimiz inson o'ylab qaraydigan bo'lsa mana shu qoida asosida bo'ladi hozir insonlarni mana shu butun aqlli odamlar tan olgan bir qoidadagi tutayotgan yo'liga qarasak odam ajablanar ekan inson masalan o'zini jasadini nimalarga sarflaoradi nimalarga sarflaydi masalan ko'chada to'da to'da bo'lib urushadigan bolalar ba'zan bir biriga pichoqlashib qo'yadi uradi masalan ba'zan bir umrlik nogiron bo'lib qoladi jasad ketdi shu bilan nimaga sarflandi desangiz shu jasadni hech bir aytarli narsa bo'lmadi bu bir foydasi yo'q narsalarga ahmoqona bir narsalarga inson jasadini sarflab qo'yadi to'da to'da bo'lib turib bir biri bilan urishadi kimdir tosh otadi kimdir miq tiqadi temir tiqadi mayib bo'ladi majruh bo'ladi jasadidan uni bir bir masalan go'dakni bitta bolani katta qilish uchun qancha narsa kerak mana hammamizni boshimizdan o'tayotgan narsa ayol homilador bo'ladi u bolaga to'qqiz oy homila ko'tarib yuradi keyin u homilasini tug'ish qiyinchiligi tuqqandan keyin uni qancha butun dunyo xursand bo'ladi u tug'ilishi bilan ota onasi qovmi qarindoshlari farzand tug'ildi bizga deb uni katta qilishdi ayting uni ona nechi kechalar unga uxlamay kasal bo'lgan paytda ona o'lib tiriladi nechi marta mana shunday bir murg'akkina bir jonni katta qilib katta bir e, yigit bo'lgan paytida arzimagan bir narsa uchun u yigit o'zini jonini o'zi fido qilib yuborishi bu aqlli odamni ishi emas hech qachon bu hozir jamiyatda bo'layotgan narsani ko'rsak inson ko'p odamlarni harakati mana shu jonini o'zi arzimas bir bo'lmag'ur narsalarga fido qilib yuborayotganligini guvohi bo'lamiz ya'ni mana shu narsa bunday o'ylab qarasa insonni joni eng qimmatli narsa bizni pulimizdan ko'ra bizni hamma narsamizdan ko'ra qimmatli narsa bizni jonimiz mana shu jonni inson shu jondan ko'ra qimmatliroq narsaga sarflash kerak ekan ibn ibnhazim rahimallo aytadilarki o'zini dunyo matosi uchun o'zini sarflagan odam jonini sarflab odam xuddiki tosh sotib olaman deb yoqutni bergan odamdek bo'ladi balki bundan ham ko'ra yomonroq bo'ladi desak mubolag'a bo'lmaydi nimaga deganda chunki yoqut qimmatbaho tosh bo'lgani bilan lekin u tosh baribir ham u tosh u ruhi yo'q uni lekin insonni ruhi masalan siz uchun sizni o'zingizni joningiz hamma narsadan ko'ra qimmat turadi hamma <hâme> narsadan aziz turadi bu joningizni muqobilida faqat va faqat allohni rozi bo'lishi va buni orqasidagi jannat bo'lsa arziydi o'sha narsa uchun sarflang yani ana shunday qilgan odam jonini jannat uchun sarflagan odam erishgan bo'ladi alloh subhana va taolo qur'onda aytadiki olloh subhanava taolo mo'minlardan ularni jonlarini va ularni mollarini sotib oldi muqobiliga jannat bo'lishi bilan mana bu olloh subhanava taoloni odamlar bilan bo'ladigan qilgan bay savdosi ana bu arziydigan savdo alloh taolo shu oyatlarni davomida aytadiki sizlar bay, bay, bay qilgan bu baylaring bilan xursand bo'linglar bu juda katta yutuq dedi alloh taolo agar faraz qiling inson jannatga kirsa Ta alloh taolo hammamizni jannat ahlidan qilsin jannatga kirgan odam hech bir baxtsizlik ko'rmaydi jannatga kirgan odam charchamaydi jannatda qiynalmaydi jannatda xavf xatar bo'lmaydi yetishmovchilik degan narsa bo'lmaydi endi nima qilaman ekan degan narsa bo'lmaydi qarish bo'lmaydi ketish bo'lmaydi jannatda inson mana u joydan mana u joyga o'tasanmi desa yo'q deydi menga tegishmanglar men mana shu joyda turay deydi ya'ni bu jannatga kirgan odamni agar jannatdagi Iı, biz xabarlarni hammasini agar o'qib bir eshitadigan bo'lsak juda katta bir ajoyibotlarni katta bir mukofotni ko'ramiz olloh subhanauva taolo alika huval azim degan katta yutuq bu degan olloh aytyapti buni katta yutuq deb inson masalan pul uchun nimalar qilmaydi misol inson o'zi o'ylaydiki mana shu pul men uchun qiymatli deydi hatto masalan o'zini gavdasini fohishalikka sotadi ayollar nomusi uchun din buyog'i nomusi dini hammasi yo'qoladi arzimagan pul uchun shu nomusi dinini hamma narsasini sotadida o'sha keladigan o'sha pul uni ko'ziga qimmatbaho bo'lib ko'rinadi lekin u pul nima beradi unga u pulni masalan yo'qotib qo'yishi ham mumkin shuncha topgan pulini bir lahzada yo'qotib qo'yishi ham mumkin o'g'ri urib ketishi mumkin yonib ketishi mumkin olib kelib agar ishlatgan taqdirda ham nimadir qiladi bir uy quradi boshqa qiladi uydan kimdir haydab chiqarib yuboradi ozroq vaqtdan keyin agar o'sha uyi nasib qilib agar yashagan taqdirda ham ozroq vaqtdan keyin qarasangiz qarib hech kimga kerak bo'lmaydigan odamga aylanadi nima bo'ldi endi shuncha qilgan uni sarflagan bu badanini sarflagan narsasi nima bo'ldi qayerga ketdi endi pul topaman deb inson bir xil masalan o'zga yurtlarga borib qiynalib juda katta riskka o'zini tashlaydi inson pul kelsin deb o'shani orqasidan aslida aqlli odam o'ylab qarasa insonni jasadini inson ruhini sarflashlikka arziydimi yo'qmi o'sha narsalar hech qachon bu narsa inson agar o'ylab qarasa arzimaydi bir odam aytsaki sen qo'lingni kesib ber senga a buncha pul beraman desa aqlli odam hech qachon kesib bermaydi qo'lini hech qachon kesib bermaydi boshingni kesib olaylik senga mana shuncha pul beraman desa nima deydi bu odam yo'q bu pulingni nima qilaman men deydi och qornim tinch qulog'im hammamizda ya'ni aqlli odamlarda tan olingan qoida och qornim tinch qulog'im degan narsa ana xullas ya'ni bu narsa o'zi haqiqat bo'lgan narsa achchiq haqiqat lekin hamma tan olgan narsa lekin buni yechimiga kelgan paytda aksar odamlarni shu yechimida noto'g'ri yo'l tutayotganligini biz guvohi bo'lamiz aqlli odam o'zini jonini eng kerakli narsaga sarflaydi bu ham bo'lsa allohni rozichiligi jannat buni biz yaqqol misolini rasululloh sollallohu alayhi vasallamni yonida yurgan sahobalarda ko'ramiz ular butun ruhini butun hayotini jonini molini allohni rozichiligi uchun sarflab yuborgan odamlar olloh subhanava taolo sahobalar haqida qur'onda aytganki laq ya'ni alloh va taolo mo'minlardan rozi bo'ldi laqod rodiyalloh degani lom ta'kid uchun qad tahqiq ya'ni ikkalasi ham arab tilida ta'kidlash uchun aytiladi ya'ni aniqki batahqiq olloh taolo rozi bo'ldi mo'minlardan ular daraxt tagida sizga bayat qilgan paytlarida ularni qalblaridagi narsani olloh taolo bildi ya'ni ularni qalblarida nima bor edi ularni qalblari o'sha bayat nima uchun edi bayat bo'ldi jonimizni olloh uchun fido qilishga bayat beryapmiz degan ya'ni umumiy mavzu maqsad shu edi ana shuning uchun inson o'zini jonini olloh uchun bo'lsa atasa bu arziydigan narsa undan boshqa narsaga inson jonini sarflabyuorishi bu aqlli odamni ishi emas ekan allohu alam